bemor bo'lganda bajariladigan 4 sunnat 1. dard ham shifo ham Allohdan ekaniga qalbdan taslim bo'lish bunga qat'iy ishonish har bir yaxshilik ham yomonlik ham alloh taoloning huzuridandir alloh taolo bunday marhamat qiladi xoh yerga va xoh o'zlaringizga biror musibat yetsa biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda lavhul Mahfuzda bitilgan bo'lur albatta bu allohga osondir Hadid surasi 22 oyat abu dardo roziyallohu anhu aytadilar iymonning yuksak darajasi Allohning hukmiga sabr qilish va taqdirga rozi bo'lishdir ikkinchi dardga shifo izlash shifo allohdan ekaniga iymon keltirgan holda shifoga olib boruvchi halol yo'l va sabablarni izlash lozim rasululloh sallallohu alayhi va sallam davolaninglar alloh azza va jalla qaysi bir dardni bergan bo'lsa uning shifosini ham bergan dedilar imom buxoriy rivoyati albatta shifoni yolg'iz olloh beradi qur'oni karimda bunday deyiladi kasal bo'lganimda uning o'zi menga şua shifo berur shu aro surasi saksoninchi oyat ammo iste'mol qiladigan dori darmonimiz bir sabab xolos sababni tark etish bandani halokatga duchor etadi uchinchi bemorlik sababli gunohlar mag'firat etilishiga umid qilish rasululloh sallallohu alayhi va sallam musulmonga qay bir musibat xorg'inlikmi, bemorlikmi tashvishmi mahsunlikmi ozormi g'am g'ussami hatto ketgan kirishimi yetadigan bo'lsa albatta Alloh ular ila uning xatolarini kafforat qilur deganlar to'rtinchi duo qilish alloh taolodan nafaqat o'zingiz balki oilangiz butun musulmonlarning haqqiga sihat salomatlik so'rab duo qiling sevikli payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qachonki biror yerlari og'risa muborak qo'llarini og'riyotgan joyga qo'yib uch marotaba bismillah deb 7 marotaba bunday der edilar auzu billahi va qudrotihi min sharri ma ajidu va vauoziru imom ahmad imom muslim rivoyati ibn Abbas roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda rasululloh sallallohu alayhi va sallam barcha kasalliklarga va isma chiqqanida bismillohil karim auzu billahil azim min sharriinahar va minsihrinar deb aytishni o'rgatganlar imom ibn sunniy rivoyati shuni alohida ta'kidlash lozimki kimki kasal bo'ladimi yo sog' bo'ladimi hamisha allohning rizoligiga intilishi lozim albatta Alloh har narsaga qodir ne'matlarini beminnat beruvchi va har narsadan xabardor zotdir davron Nur Muhammad